Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Taniqli kino aktrisasi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Xosiyat Husanova UzReport telekanalining O'ylarim ko'rsatuviga bergan intervyusida 13 yil avval mudhish avtohalokatga uchrab omon qolgani haqida so'zlab berdi. 2008 yil ayni gullab kelayotgan davrim. Unvon olishga nomzodim qo'yilgan payt edi. May oyida uyimning oldida mevazorda avtohalokatga uchradim. O'shanda juda qattiq avariya bo'lib, o'zimning ko'z oldimda o'zim o'ldim. Damas avtomashinasi Nexia'ga urilib, undan qochib daraxtzorga kirib ketdi va katta chinor daraxtiga aynan men o'tirgan joyi tegdi. Damas yig'ilib qoldi. Men o'sha paytda yo'lidan to'xtab bizga yordam bergan haydovchilarni haligacha duo qilaman. Ularni ko'rmaganman, tanimayman, ammo ovozini eshitganman. O'rtada qorong'ulik, bitta kadr yo'q. Shundan keyin menga kimningdir juda uzoqdan qattiq ingrayotgani eshitildi. Qorong'ulikda o'sha ingrayotgan odamga yordam berishga shoshilyapman. Uni qidiryapman. Qidiryapman, ammo hamma yo'q qorong'u bo'lgani uchun topolmayapman. Keyin ovoz menga sekin-sekin yaqinlashdi. Oxiri ovoz o'zimning ovozim ekanligini bildim. Ko'zimni ochsam haydovchilar menga qarab yugurib kelayotgan ekan. Nafas olaman desam mashinaga qisilib qolgan ekanman. Nafas ololmasdan o'sha yerda o'lib qoldim. Rostdan o'ldim. Chunki odam 1-2 daqiqa nafas olmasa o'ladi-ku, to'g'rimi? Keyinroq aytib berishlaricha o'sha payt Damas'ni ko'pchilik bo'lib sindirib ochishgan. Ko'p erkaklarning kuchi kuch ekanda, belimdan tepasi qisilib qolgan uchun ko'pchilik bo'lib meni mashina ichidan tortib olishgan. Ularning yordami bilan nafas ola boshlaganman. So'ngra meni qaysidir mashinaga solishib, zudlik bilan 16 shahar shifoxonasiga yetkazishgan. U yerdagilar san'atkorligimni ko'rib darhol yordam ko'rsatishgan. Avariya oqibatida toz suyaklari umuman maydalanib ketgan. Son ikkiga bo'linib, yuzimning yarmi yo'q bo'lgan. Yuzim bu holatga qaytadi deb o'ylamaganman. O'shanda oyoqqa turmaydi. Bir umr kolyaskada o'tiradi, ko'rpaga mixlanib qoladi degan gaplarni ham eshitganman. Bu gaplarni eshitganingda tugarkansan odam. Undan ko'ra o'lgan yaxshida. Nega meni qutqarishdi? Nimaga men o'sha joyda o'lib keta qolmadim degan fikrlar xayolimdan kechgan. U vaqtda farzandim 5 sinfda o'qirdi. O'lib qolsam bittayu bitta qizim kimning qo'lida qolib ketadi deb ko'p o'ylaganman. Qizimning baxtiga omon qoldim. Bu Allohning menga bergan mo'jizasi. Hozir o'zimga o'zim qoyil qolaman. Sababi yuragi baquvvat, kuchli ayol ekanman deb, deydi aktrisa. Eslatib o'tamiz. Xosiyat Husanova 2015 yilda 47 yoshida ikkinchi farzandi, ya'ni o'g'lini dunyoga keltirgan. U qizini turmushga uzatgan va bir nafar nabirasi bor. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.